to'kilib tushgan deraza oynalari va devorlardan sug'urib olingan temir bo'laklari. Bu Hong Kong parlament binosining bugungi qiyofasi. Binoni o'tgan tun namoyishlar shu kuyga solishgan. Ular ortlardan shuncha vayronagarchilik qoldirishgan. Ammo aftidan namoyishchilar buni maqsad qilishmagan. Bunga ular ijtimoiy tarmoqlarda ulashgan akslar dalolat qilayotir. Akslarda binodagi ayrim tarixiy ashyolarga ularga tegmang, bu osori atiqa deb yozilgani ko'rilgan. Oshxonadagi ichimliklar solingan sovutgich yonida esa pul qoldirilgan. Biz o'g'ri emasmiz deb yozib qo'yilgan. Ammo baribir hukumat nazarida namoyishlar hadlardan oshishgan. Hong Kong ijroiya rahbari bugun tongda matbuot anjumani berdi. Ularning qilmishlarini qoraladi. Nothing is more important. Hong Kongda qonun ustuvorligidan muhim narsa yo'q. Biz bu zo'ravon amallarni qoralaymiz. Umid qilamizki, qolgan ko'pchilik ham biz bilan yakdil va tez orada hammasi izga tushadi. Lam xonimning aytishicha, hech kimga ziyon yetmasin deb parlament binosiga polis kuchlarini yubormagan. Ammo u bu ishni o'zining foydasini ko'zlab qilmadimikan degan savollar ham bor. Namoyishchilar endi maqsadimizga yaqin qoldik degan ishonchda bo'lishlari mumkin, ammo Hong Kongdagi ko'pchilikni bunday fikrda deb bo'lmaydi.